Assalomu alaykum kanalimiz obunachilari. Biz bugun sizlarga davlatining nomi ham, poytaxtining nomi ham bir xil bo'lgan davlat haqida videorolik taqdim etamiz. Qani unda boshladik. Bu Panama davlati bo'lib, Shimoliy Amerika bilan Janubiy Amerikaning o'rtasida joylashgan. 1993-yilning 3-noyabrida mustaqillikka erishgan. Davlat boshlig'i prezident. Maydoni 75517 kilometr kvadratni tashkil etadi. 2016-yil hisobiga ko'ra aholisi 4,341,119 kishi. Poytaxti Panama shahri. Eng qizig'i, Shimoliy Amerika bilan Janubiy Amerikani ajratib turuvchi Panama kanali bo'lib, Panama davlatida joylashgan. Panama kanalining uzunligi 750 kilometrni tashkil etadi. Eniga esa 80 kilometrni tashkil etadi. Hozircha shular edi. Siz bilan Tojikiston.